إن شاء الله الكريم الله فصلنا فيما كذا في جامع عن علي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقبض العلم ويزهر الجهل والفتن ويخجل الحق قيل يا رسول الله ومن حق abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilar ilm qabs qilinadi ya'ni ilm ko'tariladi va johillik va fitnalar ochiq oydin bo'ladi va haj ko'payib ketadi dedilar aytildiki ey ollohning hey, rasuli haj nima aytdilar qo'llarini aylantirib mana bundoq dedilar go'yoki bu bilan qatlni iroda qildilar ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni qiyomat alomatlari haqida so'ralganlarida aytgan ekanlarki birinchisi ilmni qabz qilinishligi ya'ni ilmni insonlarni orasidan ko'tarilishligi ilmni ko'tarilishligi alloh taolo ularni ichidan olimlarni vafot ettirishligi bilan johillarni ko'payib ketishligi dedilar ya'ni johillik nodonlik ilmsizlik jaholat ko'payib ketar ekan fitnalar juda ham uricshib ketar ekan va harj ko'payib ketadi dedilar so'rashdiki sahoba ikromlar ey ollohni rasuli harj nima harj arabcha so'z lekin uni ma'nosini tushunmayapti payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'llari bilan man bundoq go'yoki odamni qatlni xohlasa shundaq qiladiku mana shu narsa degan ekanlar ya'ni qatl bir birini nohaqdan qonini to'kishlik yoki bir birini nohaqdan zulm qilib o'limiga sababchi bo'lishlik shu johillikni orqasidan fitnalarni orqasidan juda ham ko'p begunoh odamlarni yani, qirilib ketishligi qatl bo'lib ketishligi ekan ming afsuski shu narsalarni hammasini biz guvohi bo'lib turibmiz ya'ni ilmni ko'tarilib ketganligini yoinki johillarni <laughs> zohir bo'lib johilligidan uyalmasdan johilligidan yashirmasdan oshkora o'zini etk ko'rsatayotganligini guvohi bo'lib turibmiz fitnalarni ham uruchib ketganligi bundoq qarasangiz yaxshi narsani aollo qilaveradi o'zi qo'yni terisiga yopinib odam o'ri bo'ladi rahm shafqat haqida gapirishadi lekin qalbi nafratga g'azabga adovatga to'la bo'ladi saxiylik haqida gapirishadi ehson qilish haqida gapirishadi lekin uni ichi vaxillikka to'la dunyoga harizlikka to'la v chiqib hayodan dars berishadi lekin o'zi sharmanda bo'lib bo'lgan kiyinish haqida gapirishadi o'zi kiyimsiz mana shunaqa narsalar ko'payib ketarekan i ming afsuski biz buni guvohi bo'lib qoldik harjni ko'payib ketishligi ya'ni qotillarni ko'payib ketishligi islom nomidan ming afsuski musulmonlar nomidan begunoh odamlarni qanchadan qancha qoni topilayotganligi qanchadan qancha mus bizlarni birodarlarimizni qatl qilayotganliklari ularni ichida yosh bolalar ayollar olimlar obitlar va hoazolar borligi va qiyomatni alomatlari ekan o'shaning uchun aziz birodarlar qiyomatni his qilaylik tavba qilaylik payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam yig'larekanlar qiyomat yaqin qoldi shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan soat haqida so'raydilar qiyomat haqida ayting u juda ham yaqin shunday <laughs> ekan aziz birodarlar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga muvofiq <Sessimus> shu qiyomatni alomatlarini sanayaptilarki shulardan biz o'zimiz uzoqda bo'laylik biz shu johillardan bo'lmaylik fitnachilardan bo'lmaylik ilmlarni olimlarni behurmat qiladigan ularga qarshi chiqadigan ularni tahqirlaydiganlardan tahqirlaydiganlardanqatllardan zulmdan fitna fasadlardan yiroqda bo'lmay